Assalomu alaykum, hurmatli atomchilar va atomik kompaniyasiga qiziquvchilar. Bugun men sizlarga atomik kompaniyasining mahsuloti kalsiy haqida tushuncha berib o'tmoqchiman. Avvalambor sizlarda savol tug'iladi. Kalsiy nimaga foyda va nimalarimiz uchun juda ham zarur? Kalsiy bu bizda inson organizmini uchun juda ham foydali mahsul hisoblanadi. Kalsiy inson tanasini o'sishi uchun zarur mineral hisoblanadi. Kalsiy yana nafaqat bizning tishlarimiz uchun, tanamiz uchun, sog'lig'imiz uchun juda ham zarur. Ovqat yesak-ku, lekin o'sha ovqatning ichida biz kalsiy, o'z kalsiyimizni ajratib ololmasak yoki butun tanamizda kalsiy bo'lmasa-chi? Bu degani suyaklarimiz birinchidan suyaklarimizni mo'rtlashish holatiga olib keladi. Ikkinchidan biron joyga yiqilib ketsakmi yoki biron joyda turtilib ketsakmi, albatta bu suyaklarimizni tezroq sinishiga olib keladi va tanamizni butunlay kasallik egallab olishiga olib keladi. Kalsiy nafaqat tanamiz uchun, balki asab tizimimiz uchun ham juda ham foydali. Ba'zi insonlar parishon xotir, ba'zi insonlar ko'p xayollarga beriluvchi, yana ba'zilar esa biror narsaga ham tezda nervi qilib ketadigan insonlarimiz uchun kalsiy juda ham muhim hisoblanadi. Inson tanasida agar kalsiy bo'lmasa, kalsiy olib ichsa, o'z natijalarini sezadi. Atomik kompaniyasining kalsiylari mana shunday o'z kuchiga ega. Oling, iste'mol qiling. Siz ham atomik kompaniyasining kalsiylari qanday kuchga egaligini o'zingizda sinab ko'ring. Atomik kompaniyasining kalsiylari faqatgina bitta kalsiysi emas, nafaqat umumiy hamma mahsulotlari tabiiy mahsulotlardan xosir bo'lgan. Shunday qilib, atomik kalsiysi ham tabiiy mahsulot hisoblanadi. Sizlarga ham atomik kompaniyasining mana shunday zo'r mahsulotini kalsiyni ichishingizni tavsiya qilib qolgan bo'lardim.